Qani, bolajonlar, ochamizmi endi buni? Xursandmisiz? Otajoningizga nima deysiz endi? Rahmat deysiz. Ungacha sizlarga trening xizmati bo'lyapmanda, ko'rsatib o'tamiz. 16 Pro Maxlarni olib qoldik, o'rniga 13 Pro Max qilib berdik, pul zaril ekan. 28 talik ideal holatda 85% 13 Pro Max. 16 Pro Max telefonimiz ham sotiladi, o'rtoqlar, holatlari ideal holatda, batareya ёмкость lari 98% ekan. Narxlarini, to'liq ma'lumotlarni xudo xohlasa joylab qo'yamiz. Har xil turdagi детский planshetlarimiz sotuvda mavjud, o'rtoqlar. Buni yaxshilik tarafi, o'zini maxsus чехол lari bo'ladi, shuncha o'yinchoqlari bo'ladi. Ko'zga himoyasi bo'ladi, o'rtoqlar. Qaranglar, voy voy, ranglarini qarang, boshqachasi bu. Ana. Maxsus brelok iladigan joylari, hop, himoya qiladigan burchaklarini qaranglar. Tushib ketsa ham, burchak bilan tushsa ham cho'mcha hech narsa qilmaydi. Подставка bemalol qo'yib qo'yib kino ko'rib o'tirishadi. Kino, мультфильм, пенал, qalam, ruchka, mana bu qalam uchun soladigan, ochqich, o'chirg'ich, mana yana qo'shimcha nima, soatlari bor ekan. Очки, 3D очки, original зарядник, головка, плюс unaqa mana sensor boshqarish uchun maxsus ruchkalari chiqadi, o'rtoqlar. Bunaqa planshetlarni xilma-xillari bor. Kelib bemalol telefon o'zi bu do'konlardan xarid qilishingiz mumkin. Mana bolajonlar, qaranglar xursandchiligini. Shular xursandchiligi hamma narsani, hamma charchoqlar evaslashib ketadi bular xursand bo'lsa. Kelaverasizlar, o'rtoqlar, xilma-xil turdagi planshetlarimiz mavjud, qaranglar mana. Green Lion brenddan deysizlarmi, boshqa Hokodan deysizlarmi, xullas hammasidan bor. Anaqa mana klaviaturalari bilan o'zini telefon o'zi bitta kutamiz, qaranglar.